O'smirlar bilan o'tkazilayotgan diniy fikriy turkum suhbatlar. 16-chi suhbat. 2-chi qism. Tanqid qilish degani bu, boshqa bir ma'noda inson o'zini uradi, "Ey ahmoq" deydi. O'zini cho'zib ko'radi. Hatto bilasizmi, bir holat bor, o'sha o'zini tanqid qilishdan bir kishini, bu hikoyani eshitgan bo'lsalaringiz kerak, bir kishi Buxoroda talab ilm bo'lgan, hujrasida o'tirgan. Hujrasida o'tiradi, keyin o'sha yerda bir o'sha madrasada domla bo'lgan uni bir qizi bo'ladi. O'sha paytlari, ya'ni ko'chaga ko'p chiqmaganligi uchun ayollar uyda o'tirganku. Bir joyga borib keladi, qaytayotgan yo'l adashib turib, yo'l yo'qotadi. Yo'qotib oxiri shu endi ko'chada qolib ketish kerak. Qaytib kelayotgan uylar bir-biriga o'xshash. Bo'lib ham agar o'sha eski uylar joylar ko'rgan bo'lsangiz, balki ko'pi bir-biriga o'xshash bo'ladi. Keyin oxiri topolmasdan uyga hujraga keladi. Hujraga keladi. İşte kılada değil, yani işte kılada değil, bunlar böylece çıkadı. Taşkara çıksa, hicabda, bir ayol, kız. Min dedi, köşede yok aldım, barardırken cayım yok, ne makale, min işi, üyünde tursam meyleme bugün köşede değil. Meyle değil, ki kilitip, şu hücreler, ad değil, bir khana, ibarat, şuna hınıma buladı, ateşmesin, bir burçakede oturadı, Ali kız. Parancısı oturadı, yendir, namazını okuyandır, başlık yendir, baransa yeğendir, ışık olup şu yerde oturadı. Ki, bu yiğit uyda fakat bir özü o o'sha ayol. Endi u ayolda agar kiritmasa u ayol tashqarida undan katta xatoga yuz tutishi mumkin. Shuning uchun ruxsat bergan. Lekin bir xonada, xilvatda bir erkak, bir ayol yoki bir yigit, bir qizni qolib ketishligi islomda mumkinmi? Agar ular mahram bo'lmasa, mumkin emas. Ha? Xilvat shaklida qolishi mumkin emas. Turibdi, xilvatda nima uchun mumkin emas? Uchinchi shayton bo'ladi payg'ambarimiz aytganda. Insonni erkakda ham, ayolda ham shu narsa asli halol tarzda bo'lishi uchun buni ham gaplashdik. Qo'yilgan narsa inson nasl davom etish uchun. O'sha narsa bu yerda noto'g'ri ishlay boshlaydi. Haligi bolaga shayton vasvasa olib boshlaydi. Hech kim yo'q, bitta qiz xilvatda deb turib, yomon o'ylar kela boshlaydi. Nima qiladi? Bu paytda nima yo'q, internet yo'q, tok yo'q, nima yo'q? Sham. Shamni o'qiydi. Nima qiladi? O'sha sheriklik deb bir turib edi. Shuni aytmoqchimanda. Shayton keladi, vasvasa qilib boshlaydi. Keyin to'xta deydi. Men hozir bir katta gunohga qadam tashlayman agar shu ish narsaga nima qilsam. Keyin nima bo'ladi? Javob bor. Bu katta ehtimolla zino eng katta gunohlardan bilasizlar. Do'zaxda kuyishi mumkin. Do'zaxda kuyganda qana bo'ladi u do'zax? Do'zax alov. Alovki, ya'ni o'xshashi yo'q alov. To'xta, agar o'ziga o'zi aytadi, sen deyapti, hozir mana haddingdan oshayapsan, gunohni o'ylayapsan, qilishdi. Mana shu yerda sham turibdi, alovni eng yengil formasi. Shunga seni bir hamma joyingda emas, badaningda emas, bir joyingni tegizib ko'rchi qani, nima bo'lar ekan, bir tatib ko'rchi mazasini qanaqa ekan deb barmog'ini tutadi alovga. Alovga tutadi. Tutib ko'rgansizlarmi? Adashib bo'lsa ham aliga tegib ketgan. Kuyadi u, og'ridi-ku. Chiylatib olgan. Nima qilgan? Tortib olgan. Keyin bir muddat o'tgan shayton yana keladi. To'xtadi dedi, "Uy bu" dedi. Yana oboradi qo'lini. Kechasi bilan necha marta mana shu narsa bo'ladi. Keyin tong otgandan keyin, yo'llar ko'ringandan keyin qiz chiqib ketadi uyiga. Endi bu qissani bizga hozir kerak qismi u inson o'zini tanqid qilishlik. Haqiqatan ba'zan o'zini tanqid degani ayb aytishdi. Ayb hech kimga yoqmaydi. Maqtov hammaga yoqadi. Maqtaversa hammaga yoqadi. Ha? Shuning uchun ham asli o'zi to'g'ri joyda maqtashligan to'g'ri. Ya'ni chunki insonni rag'batlantiradi-da. Shivitlar faqat o'sha qismini oladi. Ikkinchi qismini deyarli, ya'ni kam oladi juda ham. Shu maqtov bilan o'zi asli shunaqa bo'lish kerak. To'g'ri narsani qilganda maqtash kerak. Chunki insonni shunaqa o'zi ichida bor mexanizm. Shu maqtovni yoqtiradi odam. Birovlar maqtashligini. Lekin tanqidda uni aksi. Tanqid degani o'zini o'zi odam shu aloqa tiqib ko'radi, uradi, o'zini chindib oladi. Sen o'sha boshqalarga aytdingiz-ku, birovga nima qilsa zarar bilan bir urdim, masalan, bu yerga qattiq bir tepdim, og'ridi deb turki, o'zini urib ko'radi. E, to'xta. Agar u tepmasa ham-da, shuncha og'rishi bor, og'riq bo'lar ekan. Hali aytadik o'zbeklar nima deydi? Pichoqni birovga tiqdi. Pichoqni avval o'zingga tiq, og'rimasa keyin birovga deydi. Bu o'sha self-kritikni bir turida bu. O'sha narsa qilgandan keyin haligi qissaning davomida nima bo'ladi? Nima bo'ladi deb o'ylaysizlar? Eshitmagan kishilardan taxmin qiling. Eshitgan ekansiz. O'sha haligi aytdik-ku, talab ilm.
o'sha qo'lini shamga aloqaga tutadi. Nima bo'ladi keyin? Keyin u aytdik-ku, o'sha madrasani domlasimi, o'sha eng mudirinimi qiz bo'lib chiqadi-da. Ular kechasi bilan xavotir izlagan, topolmagan, milisa yo'q, internetga e'lon qilib turib, radioda hamma eshitira olmaydi-ku. Lekin o'sha paytda imkoni borcha izlagan, topolmagan, qiz kelmagan. Qiz borgan joydan qaytgan, u yoqda ham qolmagan. Xavotir bo'lib chiqishgan, tong yorishgandan keyin uyiga borsa, ya'ni ota-ona kechasini bo'lari bo'lgan. Bu qayerda qoldi? Agar biron bir yomon joyda qolgan bo'lsa, nima bo'ldi? Nima holi nima kechdi? O'zi tirikmi? Tirik emasmi? Keyin kelgandan keyin qiz aytadiki, shunaqa kelyotib turib uyni yo'qotdim. Keyin o'sha bir tavakkal qilib, o'sha yerda bir eshikni taqillatdim. Shu bir yigit nima qildi? Keyin otasi so'raydi, nima bo'ldi kechasi dedi. Hech narsa bo'lgani yo'q dedi. Men shu bir yerda o'tirdim, o'zimni masxara qildim dedi. Biron bir o'sha bolani nima biror harakatida biron narsa kuzatdingmi? Desa aytadiki, kechasi bilan bir necha bor shu shamga barmog'ini qo'ygan ko'rdim dedi. Bu shelf kritik. Keyin qarang, o'sha ya'ni o'zi u kambag'algina talib elim bo'ladi asli. Endi o'shani topish osonmi yo'qmi ertasiga madrasaga? Madrasada odam ko'p, lekin topish mumkinmi? Barmog'ini topasiz-da, bu barmoq kuygan ko'r. Keyin ustozi tushunadi. O'sha madrasa nimasi tushunadi? Ha, bu ya'ni bilib erkak kishi-ku. Hayotda tajribasi bor, o'zini o'sha o'ringa qo'yib ko'ra oladi. Aytadiki, ha, bu Allohdan qo'rqib shu ishdan chekindi deydi. Keyin borib turib shu shogirdlarni orasidan izlashtiradi. Topadi o'shani. Keyin nima qiladi? Keyin o'sha qizini o'sha talabalarga uylantiradi. Sherif kritikni bu haligi darrov bergan, hali bu dunyoda bergan samaralaridan biri. Xo'p, so'z navbati kelganda kimga? Ha, Fotih. Nima deb o'ylaysiz? O'zini hisob-kitob qilish, tanqid qilish yaxshi ishmi? Yaxshi. O'zini xatolarini ko'rib chiqib, o'zini bir to'g'rilaydi. Yesiz. Men shuni o'zi tadqiq qilishlikni yaxshi deb bilaman, chunki agarda odamlar qancha aytsa ham, ya'ni odam boshqasi o'zgartirish qilgan, ya'ni odam o'zi o'ylab turib, ya'ni o'zi hayotini bir fikrlab chiqadigan bo'lsa, shu ko'proq ta'sirliroq bo'ladi, ya'ni birov unga aytgandan ko'ra. Chunki boshqa odamlar qancha aytmasin, ya'ni u odamga ta'sir ham qilmaydi, to'g'ri qilib aytganda. Odam o'zini faqat o'zi o'zgartira oladi, boshqalar o'zgartira olmaydi. Xatolarini tushunib yetadigan bo'lsa, hayotida ham, ya'ni yaxshiroq tarafga aylanishi mumkin. Nimaga boshqalar tanqid qilganda qabul qilishimiz qiyin? Chunki boshqalar tanqid qiladigan vaqtda, ya'ni odatda ko'proq yomon taraflarini aytadi. Bu narsa odamga yoqmaydi, o'zini, ya'ni o'zini yomon taraflarini eshitishli odamga yoqmaydi. Shunga, ya'ni u odam noto'g'ri tushuniladi, ya'ni u gaplarni keyin olinmaydi. Keyin sal pal zulm ham bo'lishi mumkin, oshirib yuborishi mumkin tanqidni. Keyin odamda o'sha paytda haqorat deb tushunish ham bo'ladi, keyin prinsipga ketishlik bo'ladi-da. Nimaga endi sendan eshitishim kerak ekan? Nimaga sen meni to'g'rilashing kerak ekan? Kimsan sen o'zi degan shayton olib keladi-da. Ayniqsa o'zi tengdoshi bo'lsa. Lekin o'zidan o'zi hech kim xatosini aytmas, o'zidan o'zini to'g'rilamaydi shekan. Boshqasi bittasi kelib aytadi-da, keyin aytadi, sen kimsan, jim o'tir, senga anaqasan dedi-da. Keyin uyga borib ichki o'yladi. Rostdan ham to'g'rilashim kerak ekan dedi. Chunki u odam anaqa xususiyat, o'zi yashamaydi. To'g'ri. Boshqalarni ishim yo'q, sen nima bo'lashing dedi, lekin baribir ishi bo'ladi. To'g'ri. Ya'ni bu kishi haqiqatdan boshqa bir haqiqatni aytayaptiki, masalan, bizga yoqmaydi, lekin boshqalarni tanqid qilishlik agar uning ichida xatosi bo'lsa ham, oshig'i bo'lsa ham jamiyat uchun kerak. Chunki u signallarda. Masalan, kimdaki o'sha, masalan, bitta odam tanqid qilib qo'ysa, sizlarda shunaqa bo'ladimi? Bir narsani bitta kishi aytib qo'ysa, bitta aytdi deb qo'yinglar, endi bu doim shunday gapiradi deb qo'yasiz. Lekin bir ikkinchisi ham aytsa, uchinchisi ham aytsa, to'rtinchisi ham, beshinchisi ham, oltinchisi ham, yettinchisi ham aytsa, sen to'xta deysiz-da, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladimi? Menda shunaqa bo'ladi. Ya'ni u inson o'zi psixologiyasi. Bitta odam aytsa, endi ko'p odam ma'qullayapti, bittasi gapirib qo'ydi deysiz. Lekin ko'pchilik bir narsa turib to'xtagan, men ko'rmayotgan narsa bormi bu yerda deb turib, odam o'tirib olib turib, sen ya'ni boshqacharoq o'ylashga, jiddiyroq o'ylashgacha boradi. Shuning uchun tanqid xato bo'lsa ham bizga xato tanqid kerak emas. Lekin odamni qilayotgan ishlar doim xato bilan to'g'ri ichida aralashib yuradi-da. Doim sof to'g'ri bo'lish qiyin. Jamiyatga baribir o'sha tanqid kerak. Bizga yoqmasa ham, biz zararimizga bo'lsa ham, mana shu tanqidni bo'lganligi, xato ichida xatosi bo'lsa ham bo'lganligi baribir foydasi zarardan ko'ra ko'proq demoqchi edim. Masalan, u tanqid faqat sizlarga emas, bizlarga ham tanqid bor. Hatto ya'ni yoshlaringiz ulg'aygani sari, qilayotgan ishlaringiz ko'paygani sari
ko'proq odamlar bilan muloqotga kirganlaringiz sari tanqid ko'payib boradi. O'sha tanqid baribir bizga kerak. O'sha mexanizmlardan birida. Endi bu tanqidni agar biz islomiy konseptga tushiradigan bo'lsak, o'zi aslida nima deyishimiz kerak? Musulmon kishi nima qiladi? O'yna bo'ladimi boshqa musulmon birodarlarga? Yana nima deydi o'zi? Amr bil ma'ruf, nahy anil munkarni ichiga kiradi tanqid. Ya'ni agar to'g'ri, adolatli, muvozanatli qilinsa, tanqid degani boshqa kishini xatosini u to'g'rilab olishligi uchun eng yaxshi shaklda aytishda o'zi asli. Uni ba'zi odamlar eng yaxshi shaklda aytadi, ba'zi odamlar eng yomon shaklda aytadi, yetkazadi. O'sha asli bor narsa, faqat uni qilishda musulmon kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Agar bir munkar deb o'ylagan narsasini ko'rsa nima qilish kerak? Birinchi navbatda o'zgartirish kerak. Qanaqa o'zgartirishlar bo'ladi? Birinchi, qulub bilan o'zgartiradi agar imkon. Masalan, misol olsak, masjidga kirib kelgandik, Qur'onni kimdir yosh bola bir adashib, bir masalan yerga tushirib qo'ygan yoki bir ya'ni hurmatsizroq shaklda qo'yib qo'ygan. Qo'l bilan o'zgartirish nima bo'ladi shunda? Shuni olib nima qilgan bo'lsa, buni taxlab, nima qilib Qur'on qo'yiladigan joyga hurmatini qo'yib qo'ysa, bu qo'l bilan bo'ladi. Endi agar qo'l bilan qilishga imkon bo'lmasa, keyin aytiladi. Agar unga ham imkon bo'lmasa, siz birovni tanqid qilishingiz sizni o'zingizni, hayotingizni tahlikaga soladigan bir holat bo'lsa, unda nima qilinadi Abdulaziz? 3-chi. Ya'ni o'sha qalbida o'shani yomon ko'radi va uni ortida iymon yo'q. Uni agar yomon narsaga qalbida ham rozi bo'lsa, unda demak bu o'sha tanqidning o'zi asli tashqaridan kelayotgan tomoniga baho bersak, u amr bil ma'ruf annahi anni munkardan kelib chiqadi. Yo yaxshilikka buyurish, yo yomonlikdan qaytarishdan kelib chiqadi. Lekin afsuski, kelayotgan tanqidlarning hammasi ham vaqt to'g'ri emas. Lekin jamiyatga baribir mana shu signal berish, mana shu funksiya muhim. Insonlar Abdulla aytgandek ijtimoiy bir boshqalar bilan doimiy munosabatda bo'ladi. O'sha signal muhim. Faqat eng yaxshi tanqid inson o'zini o'zi qilgan tanqid. Chunki u yerda inson o'zini to'g'rilab olishiga, xatoni o'nglashiga sabablar oshadi dedik. Bitta suhbatdoshimiz hali gapirishmadi, ularga navbat beramiz. Marhamat, nima deb o'ylaysiz? Tanqidni yaxshi deb bilaman. O'zingizni tanqid qilsangiz, boshqalardan tanqid eshitishni ham kamaytirishi mumkin. Ko'p holatda kamaytiradi ham. Chingi yoqmaydi boshqa odamdan tanqid eshitish. O'shanga o'zingizni qilganingiz albatta yaxshiroq. Keyin xuddi Yusufga aytganda nimada o'ziga ko'proq ham ta'sirli bo'ladi. Keyin boshqa odamni tanqidini eshitishmi, eshitmashmi o'sha haqida ham gapirdinglar. O'zi birinchidan boshqa odam tanqidining orqasida pashti har doim nimadir to'g'ri narsa bo'ladi. Nimadir sababli gapirayotgan bo'ladi. O'shanga butun hammasini olmasa ham o'sha narsa haqida o'ylagani yaxshiroq. O'zingiz tanqid qilishingiz o'shani yaxshi tushunishga ham yordam beradi. Keyin boshqalarga qanaqa tanqid qilish ham yordam berishi mumkin. O'zingiz chiroyliroq qilib turib, birovga tanqid qila olasiz. Mashalloh, juda erim. 4 ta bo'lak-bo'lak nuqtani aytdingiz, hammasi muhim. O'sha boshqalarning tanqidini yoqtirmaymiz-ku hammamiz. O'shani kamaytirishning yo'li ham odam o'zini o'zi tanqid qilishligi. Odamlardan oldin siz o'zingiz birovlar sizni tanqid qilishdan oldin o'zingiz tanqid qilib xatolaringizni kamaytirib tashlasangiz, yaxshiliklaringizni ko'paytirib tashlasangiz, tashqaridan kelayotgan tanqidni oldini ancha olgan bo'lasiz va uni o'sha o'zingizni tanqid qilishingiz ham ta'sirliroq kechadi. Boshqalar yomon tanqid qilganligini ko'rganda inson nima qilish kerak? Boshqalar o'zi tanqid qilganda nima qilish kerak? O'zi chiroyli tanqid qilish kerak. O'sha yoqmaydigan tanqidni ko'rgan odam boshqalar ham shu bilan haligi aytishadi-ku, agar bir kelin qaynonadan zulm ko'rsa, o'zi qaynona bo'lganda keyin kelindan uchini chiqarib oladi, shundaymi? Agar sizlarga boshqalar, kattalardir, o'smirlardir, kichiklardir, keragidan ortiq noto'g'ri tanqid qilayotgan bo'lsa, jamiyatni to'g'rilash uchun to'g'ri qadam shu bo'ladiki, sizlar boshqalar tanqid qilganda chiroyli tanqidni hayot tarziga aylantirishga urinishlaringiz bo'ladi. Xo'p, so'ng, rahmat. Shu Yusuf aytmoqchi narsani shuni aytmoqchi edim. Ya'ni birov tanqid qilgandan ko'ra o'ziga o'zi tanqid qilganing ko'proq ta'sir qiladi. O'zini aybini tushunsa, endi shu yaxshiroq bo'lyapman birov aytgandan ko'ra. Demak, suhbatimiz oxiriga keldi. Inson o'zini hisob-kitob qilishligi, tanqid qilishligi muhimligiga hammamiz kelishdik. Shunday qilishlik islomga xizmatga katta ijobiy ta'sir o'tkazishini
sezdik. Ya'ni so'zlaringizdan shunday xulosa qilishimiz mumkin. Va inson o'zini o'zi tanqid qilishligi, hisob-kitob qilishligi ham boshqalarni tanqid qilishini kamaytiradi va ham u inson o'zi tanqid qilganda ta'sirlanishi va o'sha xatoni to'g'rilanishi osonroq bo'ladi degan so'zlarni aytdilaringiz. Shu ma'noda bu mavzuni turli jihatlarini yoritib o'tdik. Suhbatda qatnashganlaringiz uchun tashakkur. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته